Musofirman, yurtim mendan yiroqda. Ko'nglim qolib ketdi ona tomonda. Har kecha tush ko'raman shu diyorda. Uyg'onaman yana g'arib bu yolg'onda. Ko'chalar begona, sovuq bu shahar. Yuragimda faqat sog'inch, faqat zahar. Onam qo'ng'iroq qilar, ovozi titrar. "Qachon qaytasan, bolam?" deb har safar so'rar. Men jim qolaman, so'z topolmayman aslo. Ko'zlarimda yosh, lekin aytmayman hech kim aslo. Kulib ko'rsataman, ichim esa qalo. Musofirlik bu yurakka botgan nayza xola. Har kuni ishga, har kuni charchoq. Kechqurun uyga yolg'izlik mehmon, ortiq yo'q. Telefon ekranida oilam rasmi. Shunda tushunaman nima ekan g'am asli. Musofirman, yurtim mendan yiroqda. Ko'nglim qolib ketdi ona tomonda. Har kecha tush ko'raman shu diyorda. Uyg'onaman yana g'arib bu yolg'onda. Yoshligim sotdim, pul ketidan yugurib. Do'stlarim to'yida yo'q edim, faqat kulib rasmda turib. Har oqshom ishdan qaytaman yolg'iz uyga kirib. Sog'inch bilan yotaman, sog'inch bilan turib. Lekin sinmayman, orqamda oilam turibdi. Ularga baxti uchun men shu yo'lda yuribman. Bir kun qaytaman, umidim hech so'nmaydi. Vatanim meni kutadi, bu meni tirik tutadi. Bozorda tanish taom yo'q, hidi ham o'zga. Onam pishirgan osh esimda, orzu bir kunga. Tilim bilmagan odamlar orasida yuraman. Faqat tushimda ona tilimda gapiraman. Ey vatan, meni kechir, uzoqda qoldim. Har bir tuprog'ingga bo'lgan sog'inch bu dardim. Yulduzlarga qarab senga xat yozaman. Tez orada qaytaman deb o'ziga so'z beraman. Yillar o'tdi, men hali ham shu yerda. Orzularim ushalmoqda sekin sekinlikda. Ammo yuragim doim sen bilan, ey diyor. Har tunda tushimda ko'raman ko'cha, xiyobon, bozor. Do'stlarim so'raydi, nega bunday sog'inasan? Ular bilmaydi musofirlik nima, tushunmaydilar chinakam. Faqat shu yo'lni bosib o'tgan biladi haqiqatni. Vatan bu yurakning davosi, yagona haqiqat shu. Musofirman, yurtim mendan yiroqda. Ko'nglim qolib ketdi ona tomonda. Har kecha tush ko'raman shu diyorda. Uyg'onaman yana g'arib bu yolg'onda. Lekin bilaman, bu kunlar o'tadi. Har bir mehnatim ertaga meva beradi. Oilam uchun, kelajak uchun kurashaman. Bir kun qaytib ularni quchoqlab yig'layman. Musofirlik bu sinov, bu maktab, bu dars. Meni kuchliroq qildi, chidamli, mustahkam. Endi bilaman qadrini vatan, oila, do'stlik. Hech qachon unutmayman bu yo'lni, bu sabr, bu kurash. Musofirman, yurtim mendan yiroqda. Ko'nglim qolib ketdi ona tomonda. Har kecha tush ko'raman shu diyorda.